kimyoviy bog'lanishlar 2 test qaysi javobdagi barcha moddalar qutbli kovalent bog'lanishga ega demak kovalent bog'lanish metalmas va metalmas o'rtasidagi bog'lanish hisoblanadi a qutbli kovalent bog'lanish esa elektr manfiyliklari farqi demak 0.4 dan kattaroq bo'lgan elementlar o'rtasida bo'ladi demak elektr manfiyliklar farqi delta elektr manfiyliklar demak katta bo'lishi kerak 0.4 dan. bu demak qat'iy taqiq emas lekin mana shundan katta bo'lgan paytda qutbli kovalent bog' deb qaraymiz ho'p agar bundan kichkina bo'lsa demak bu qutbsiz kovalent bog'iga olinadi qutubli va qutbsiz degani o'zi nima degani agar elektr element masalan birinchi element va ikkinchi element o'zaro birikma hosil qilgan ikkalasi ham metal emas kovalent bog' elektr manfiliklar juda yam farq qilsa mana bu bu yerdagi juft elektron bu bog' bu juft elektron to'g'rimi bog'ni bitta uchida bu element toq elektroni ikkinchi uchida bu element toq elektroni mana shu hosil bo'lgan juft elektronni kuchli elektr manfiy element o'zi tomonga tortadi va natijada bu tomondagi element qisman musbat zaryadga ega bo'lib qoladi kuchli elektr manfiy element esa qisman manfiy zaryadga ega bo'lib qoladi o'sha uchun qutb hosil bo'ladi musbat qutb va manfiy qutb hosil bo'ladi demak agar elektr manfiyliklar bir biridan kattaroq farq qilmasa bu tortishish yuzaga kelmaydi va qutb hosil bo'lmaydi ya'ni ikki tomon ham bir xil zaryadga ega bo'ladi ya'ni agar aytaylik ikkita bir xil element o'zaro bog'langan bo'lsa masalan kislorod kislorod o'rtasidagi bog' qaysi tomonga tortiladi ikkalasini ham bir xil elektr ma'filik ikki tomonga ham tortilmaydi natijada bu bog' qutubsiz ya'ni bir tomonga tortilmagan yani, degan. Xo'p, variantlarga qarab chiqamiz demak ushbu tushunarli bo'lgan bo'lsa qutbli nimaligi qaysi demak a variant karbonat angidrit va xlor berilgan karbonat angidritga qaraydigan bo'lsak agar kislorod va uglerod o'rtasida bog' bor bu yerda to'g'rimi ushbu bog'lar kislorod tomonga qarab tortilgan kislorod tomonga qarab tortilgan demak bu qutbli bog' nima uchun chunki kislorodni elektr manfiyligi karbonat angidritdan ko'ra farq qiladi qanchaga farq qiladi masalan kislorod elektr manfiyligi 344 bo'ladigan bo'lsa uglerod elektr manfiyligi 255. demak deyarli 0.9 ga farq qilyapti bu anchagina katta farq degani elektr manfiylikli o'rtasidagi va natijada kislorod qisman manfiy uglerod esa qisman musbat zaryadga ega bo'lib qoladi Xo'p. demak karbonatangidritda qutubli kovalent bog' bor bizga aytyaptiki barcha moddalar qutubli kovalent bog' bo'lsin deyapti lekin mana bu xlorda qutubli kovalent bog' bo'lmaydi nima uchun chunki ikki tomonda ham bir xil xlor elementi va ikki tomonda ham bir xil elektr manfiylikka ega bo'lgan element degan bog' hech qayerga siljimaydi demak bu qutbsiz kovalent bog' oddiy moddalarda har doim qutubsiz kovalent bog' bo'ladi masalan xlor masalan kislorod to'g'rimi kislorodda ham demak elektr manfiyliklar bir xil bo'lganligi uchun ikkita kislorodni o'rtadagi bog' hech qayerga siljimaydi masalan mana ok, bu yerdagi ozon oltin gugurt oq fosfor bilan hammasida demak bir xil elektr manfiylik oddiy modda bo'lganligi uchun bog' hech qayerga siljimaydi Xo'p. va bu yerga a varianti chiqarib tashladik xlor borligi uchun b varianti chiqarib tashladik kislorod borligi uchun d variantda hammasi o'z oddiy modda demak faqat C javob qolyapti bu yerda qaraydigan bo'lsak azot va vodorod o'rtasidagi qutbli bog' haqiqatda qutbli bu A fosfor va xlor o'rtasidagi qutbli bog' bu ham qutbli, demak va vodorod va kislorod o'rtasidagi qutbli bog' berilgan hammasi qutbli kovalent bog' s javobdagi demak s javob to'g'ri bo'ladi